Whatsapp, do'stlar. Sizlar bilan man bugun videoda mazza qilib video o'ynaymiz. Voy, videoni boshlashimizdan oldin layk bosib o'zingiz, men judayam xursand bo'lardim, do'stlar. Xo'p, videoda aktivlik ketmayapti. Rahmat sizlarga bir bora, bitta shu aytaman. Sizlar meni 50 tadan oshirdilaring. 50 ta bo'lishni judayam xohlayotgandim va 52 ta qilib qo'ydilaring. Bundan ham ko'plarga erishaman. Do'stlar, boshmanglar. Bo'pti, o'yin boshlaymiz, давай, do'stlar. Uyimga boraman. Sen to'xtatib tursam kerak, kutasizlarmi? Bilay, bal, bilay, bilay. Bo'lmaydi mana, do'stlar. Do'stlar, do'stlar deymizlar yo obunachilar deymi yo akalar deymi, yo akalardan meni qaritib yuboryapsizlar deysizlarmi? Yo'q, qarilikka kirmaydiyu. Yo'q, uyimdaman har doimgidek. Mana bu yerga chang bosib ketdi, hech balo qilmaydi, muammo emas. Жалко bas, qaranglar, mana kompotniki yaxshi edi, qaranglar. Zo'rman, buni olamiz. Go'sht kerak yo'q, telefonimni olamiz. Bo'ldi. Ya. Ay, tatasat. Fuck. Или ключим, или mana buni kerak bo'ladi menga. Или bo'ldi, ketdi. Xazinam joyida turibdimi? Do'stlar, mana yerda sirim bor, mana shu yerda ko'rsataman. Mana shu narsam bor. Iya, дальше. Ichida hech bolam yo'q uncha. Hech kim ko'rsatmish qilib hech kim qarab ko'rmaganmidi? Aynidan bo'lsa ham qaranglar, shunaqa dedilar. Aytilibdi. Kayfiyat mazza qilib maza qilamiz. Xullas, hop, qani, qishloqda nima gaplar? Так, anavi qishloq nima qilyapti? Qani, sal eshitib ko'ramizmi? Так, yaxshi. Nima? Hech gap yo'q. Anavi qishloqni qaranglar, sal yaqinroqdan. Qani? Voy. Voy, mana uni qaranglar, zil ekan a, do'stlar. Но, baribir man qisqaroq video qilishim kerak. Chunki man zaryadchikam 16, do'stlar. Sizlarga endi yorug'roq ko'rilyaptimi? Ya'ni kech paytam tushib qoldim man. Hali ekinlarimni to'g'irlaganim yo'q. Ekinlarim o'sgani ham yo'q, дальше. Nima o'smayapti? Xom bo'lsa ham olib beraman. Kech tushdi, o'rtoqlar. Kech tushganda kirib o'yinga, do'stlar. Ming bor uzr qilaman deyman, demoqchi zo'r, do'stlar. Bu yoqqa temir qo'yamiz. Bo'ldi. Tezda qorong'i ham tushib qoldi. Biz esa uxlashga majbur bo'lamiz. Voy, ertalab sandig'imga hech kim tegmadimi? Man ertaga do'stlar, xullas, man bu yerga nima qilmoqchi bo'lganimni aytaymi? Kompyuterxona qurmoqchiman, do'stlar. Qanday ideya, zo'rmi yo kalla yo'qmi? Qaysi biri? Ana zombilar qo'yishdan o'ldi. Shitelni o'ldirdi. Yo, zombi o'libdi, zombilar o'libdi. What the fuck? Qaranglar, do'stlar, man yangi qishloqda yuribman. Oldingi qishlog'imni sizlarga ko'rsatmaganman. Lekin eski qishlog'im ham, yangi qishlog'im ham juda yaxshi-da, do'stlar. Bular kimniki? Meniki deyman u. Kim aytyapti? Sen aytyapsanmi? Oy, oy, yo'q, men gapirdim. Do'stlar, what the fuck? What the fuck, do'stlar? Hali shunday erishdim. What the fuck? Tuya gapirishini birinchi marta eshitishim, do'stlar. Nima yo'q, lekin tuya gapirishini birinchi marta eshityapman. Do'stlar, tuya gapiryaptimi? Salom. Qobil, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisan, Qobil? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingchi, qalaysan, yaxshimisan? A, mani gapirma, men cho'tkiman. Ha, yaxshi-da. Nima gaping bor? Nima bu ko'chada turibsanmi? Ha, albatta, pochtada turibman. Nimaga desang, anavi mani yaqinlarimga pochtam bor edi. Qaysi yaqiningga? Boshqa do'stim ham borda. Но, man menga bitta do'stim bor, sensan deganing-ku. Ha, bo'pti, ko'rishamiz. Ko'rishamiz, nima gap, nima siring bor ekan? Ha? A, men ismim boshqa ekan. E, Qobil, nima ekan? Sen yaxshi meni. Sen yaxshi meni. Bedrock deb chaqir. Nima? Nimaga? Nega seni Bedrock deb chaqirishim kerak? Ha, endi Bedrock ekan, rostdan. Ha, meni oldingi ismim ham Bedrock edi. Seniki ham Bedrock ekan. Demak, biz hozir qarindoshmizmi shunda? Bilmayman, lekin nima bilmaysan, nimani bilmaysan? Ha, bo'pti, keyinroq gaplashamiz. Voy do'stlar, u men bilan ish qilib qarindoshimi, shundan qo'rqyapman-da. Mayli, bo'pti do'stim. Men pochtaga narsa jo'natib olay. Mayli, man. Voy do'stlar, suv shunaqa muzdek, ertalabda ayniqsa. Deyman, man ularga qarab qo'yishim kerak. Nima sabzalarim o'smayapti. Bun bilan shug'ullanish kerak. Вот так, вот так, вот так. Xom bo'lsa ham endi ekib yuramizda, do'stlar. Videoga 50 ta qildilar. Men bunday xursandman. 50 ta bo'lganimdan xursandman, do'stlar. Sizlarchi xursandmisizmi sizlar, ey? Mani 50 ta yopib chiqdilaring. Bu mani yutug'im. Endi do'stlar, niyat nima aytaymi? Niyat endi 60 ta bo'lish. 60 ta bo'lgandan keyin do'stlar, biza 70 taga bosamiz. Tushundingmi do'stlar? Sizlar tushundilaring degan umiddaman. Ana gapiradigan nima qani? Tuya. Gapiryapti yo. To'g'riga o'xshaydi. Nariyoq daryo, qaranglar, biz daryo. Nimagadir daryo что-то не то. Suvlar ko'payib qolgan. Ana bu yerdami? Voy. What the fuck? Mani yonimda singacham bor. Ozgina qilyapmiz. Cho'chqani go'shtini yemaymiz. Harom axir bizga. Ot go'shti harom emas. Nima emas. E, menga qara. Senga gapirganim yo'q. E, menga qaranglar do'stlar. Men qo'yni o'ldirdim. Go'shtini qani olaman endi men? Hop, oldik. E, laqim go'sht. Mana shunaqa qilib endi ish qilib ketaveramiz do'stlar. Biz bugun maza qilib Minecraft o'ynaymiz deganmiz va Minecraft o'ynaymiz. Anavijon do'stim, uzr do'stlar. Do'stim nimagadir men undan shubham bor. И do'stlar, men kompyuterimni ochmoqchi edim. O'shanga bu video menga bitta obuna bo'ldilar. 53 ta bo'lib qolsin, bo'pti, yangi video chiqadi do'stlar. Чётко video chiqadi 53 ta bo'lsa. Bitta obuna yetarli. Bitta qilaylik. Ana ikkalasi nima qilyapti? Ha, be. Ha, hacker, qalaysan? Ay, yaxshi, nega u yoqqa ketib yubording endi meni ko'rib? Bu qiziq. Man hakkerman. Hacker deb o'zgartirdim. Otim hacker ekan do'stlar. Qara, bunday qarasam hacker chiziqcha 555 sizlar bilan do'stlar. Bugun biz do'stlar, sizlarga bitta gap aytmoqchi edimda. Но, men Roblox o'ynayman, men ham Roblox o'ynayman. Но, просто Roblox ham modaga chiqib qolibdi-yu, shunga Roblox o'ynayman. Quyani tuyak qo'ydi juni bu. Telefonni olamiz bu yoqqa. Telefon bo'lganday bo'ldi. E, telefon bor turasizlar как раз. Kim qilibdi ekan, qani bunday chekkaga o'tirib olamiz. Maza qilib divanga chekka o'tirib. Bir boshidan. Alo, eshitaman. Allo, eshityapsizmi bizni? Albatta. Nima gap? Ha, hozir ishimiz chiqib qoldi, keyin ko'ramiz. E, tavba. Ne tushunmadim. E, ana telefon qilishyapti. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum yana. Assalomu alaykum. Nima gap? Biron narsa chiqib qoldimi? Sizning qarindosh va nima edi? Gapira qoling endi. Sizning xullas aytsammikin, aytasammikin? Sizning Bedrock qishloqi, yoy nimalar deyapman, tip qishloqi. Qarindoshingiz bo'lib chiqdi. Qanaqasiga, nimaga qarindoshim, nimalar deyapsiz? Guvohnomada shunday yozilgan. ДНК da shunday yozilgan. Ha, shu bitta bir gap bor dedim. Ha, mayli, yaxshi qoling. Ha, mayli. Uf, deb qishlog'i mani qarindoshimmi? U g'irt тупой-ku. Nimaga meni qarindoshim tep qishloqi bo'ladi aynan? Ha? Nima deyapsan? O'tiryapman. Uf, endi nima qilaman, do'stlar? Uf, lavaga tiqib o'ldiraman o'zimni. Mayli. Endi u meni qanaqasiga qarindoshim bo'lishi mumkin? Так. Xakerku men otdan. Ha, shunaqasiga qarindoshing ekanman men seni. Nega? Qanaqasiga axir? A, endi ДНК da shunday chiqdi. Sen hali soch tog'lamni ham qildingmi, ДНК? Ha, kechirasan, uxlaganingda qilgandim-da. Uyingga bor endi tez-tez. Yugur. Do'stlar, kanalda endi vazillab yangi videolar chiqishni boshlaydi. Endi men nima qilishimni bilmayman, do'stlar. Men hozir do'konga borib bir narsa xarid qilib kelaychi, do'stlar. U mani qarindoshim chiqadi. Hozir ko'ngilga bir narsa ham sig'maydi. Xo'p, internetda bu yerda kim bor? Opa. Yo'q. Ha, aytgancha, merni uyida bu katta merni uyi. O'zini uyi mer. Yana merni kameralar bu. Mana shu yerda bir gap bor, do'stlar. Lekin merni uyi bu. Merni uyi ikkita eshikli. Lekin merni uyidan mani uyim kattaroq. Do'stlar, men video olishim kerak. Men yaqinda tsunami degan video qo'yishim kerak. Bu yerda videolar tez-tez chiqadi. Endi hozir men videoni olaman. Hop, tsunami keladi. Biz bunkerda qurishimiz kerak, do'stlar. Ungacha to'xtatib turaman. Tsunami bo'ldi, do'stlar. Tsunami ham ketdi. Ah, do'stlar, bo'ldi. Videoni ham oldim. Kech ham tushib ketdi. Ya, mayli. Mer uyga kiraylikchi bir. Ona mer yuribdi o'zi. Ha, nimaga kiryapsan u yerga? Ha, kirib turasiz, chuqurchaga kirib. Ну, bari mayli, kirib tur dedim. Bir narsa bersa kerak-da menga ham. What the fuck? Voy, vatan, qayerga tushib qoldim? Allo, mer, meni qayerga qo'yding? Sen qamalding. Bu yerdan endi chiqolmaysan. Ha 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 ha. Do'stlar, endi men nima qilaman? Voy, qani tepaga chiqaman, do'stlar. Ko'p Qayerda turibsan men? Men seni baribir ham tepangdagi kallaga qara. Kim bu? Senmisan? Seni kamerang bormi shunaqa? Qaysi odamning kallasini olding sen? Uf, do'stlar, men nima qilaman endi? Bu aytgancha aytsammi senga? Do'stlar, vatan, do'stlar, endi men nima qilaman? Nima qilaman, do'stlar? Vatan, do'stlar. Endi men nima qilaman? Buni sirini aytaymi? Nima? Bu yerda 100 kundan keyin chiqasan. Agar yoningda sandiqni topolsang. Do'stlar, sandiq tepada edi-ku. Men nima qilaman endi? Nima qamaldim? Do'stlar. Do'stlar, endi shuncha 100 kundan keyin qochishga ham harakat qilaman, do'stlar, men bu yerdan. Keyingi video tezroq chiqishini xohlasalaring like bosing. Like bosishmasa chiqmaydi. Artiga. 10 ta layk va 1000 ta obuna. Ah, nima? Do'stlar, sizlar meni 1000 ta qilishlaring kerak. U kalavaran meni 1000 ta deyapti. Men hali 52 taman-ku. Ha, mayli, mayli, mayli. 50 ta bo'lishini kutaman yana. 53 ta va 10 ta layk. Bo'lmasam seni shu yerda o'ldiraman. Do'stlar, iltimos, menga yordam Bu bering. Kimi kallasiligini aytaman. Bo'pti. Kimiki? Bu hozircha Shaxisniki. Shaxsni taniydiganlar bitta layk bosib tashlangmi? Kallasini kimdir boshqa berdi. Lekin hozir Shahis Iflos mer, iflos mer, seni o'ldiraman, chiqib olay. Yo'q, yo'q, agar bu yerdan chiqsang, seni qamataman yana. Bo'pti, xo'p, mer. Do'stlar, xayr. Bu yerdan chiqishim uchun layk va obuna bo'ling. Xayr.